Zapis yaqinlar. Bismillahirrohmanirrohim. 98-kolleksiya bilan bemalol tabriklashinglar mumkin. O'zbekistonni o'zimiz kuchaytirib kelayotgan O'zbekiston akkauntim, ya'ni shaxsiy bo'lgan akkauntimni 99-darajaga kuchaytirdim. Bismillah. Qani unda katta. Tabriklashinglar mumkin mujiki. 99-kolleksiya bilan. Nima deysizlar? Nima deysizlar? Jijimi? Qulluq bo'lsin deb tur, tez yozib yuboringlar-chi, qani. Qulluq bo'lsin deb tez yozib yuboringlar. Hozirda o'zida. Hozirda o'zida.